Assalomu alaykum do'stlar. Kunning xabarlari. G'azodagi bombardimon Vietnam urushidan keyingi eng shafqatsiz bombardimon sifatida tasvirlangan. G'azoda urush tumanlari tozalangach, Isroilning urush jinoyatlari va Netanyahu uchun qiyin davr boshlanadi. Isroil 7-oktyabrdan beri G'azoda davom etgan to'qnashuvlarda halok bo'lgan isroillik askar sonini 161 nafar deb e'lon qilgan bo'lsa-da, Isroilning yarador va jasadlarni olib ketayotgan vertolyotlar tasvirlari Isroilning yo'qotishlari ancha ko'p ekanligini isbotlamoqda. Isroil askari G'azodagi janglardan so'ng bir necha kun dam olish uchun Asqalon yaqinida bo'lganida og'ir ruhiy ahvolga tushib qoladi. U kechasi boshqa askarning qurolini olib, unga hamroh bo'lgan askarlarga qarata o'q uzgan va nazorat ostiga olinib, ruhiy davolanishga yuborilgunga qadar ularning bir qismini yaralangan deb xabar beradi Isroilning 7-kanali. Washington Post: Isroil bu asrdagi boshqa to'qnashuvlarda G'azoga boshqa davlatlardan ko'ra ko'proq zarar yetkazdi va bu urush eng halokatli urushlardan biri hisoblanadi. Xalqaro Qizil Xoch qo'mitasi prezidenti Mirjana Spolyarich: 3 oylik urush davomida Isroil bombalari G'azoda Amerika Qo'shma Shtatlarining Iroq va Suriyaga qarshi urushi davridagidan ko'proq bino va turar joylarni vayron qilgan. Men shahar bo'ylab yurdim va fuqarolik infratuzilmasi, shu jumladan kasalxonalar vayron bo'lganida omon qoladigan bironta ham ko'chani ko'rmadim. Isroil nogiron faxriylar tashkiloti rahbari Associated Press'ga shunday dedi: "Hozirgidek ko'p askar yaralanganini hech qachon ko'rmaganman. Hukumat esa yaradorlarning ko'pligi jiddiyligini anglamaydi." G'azoda Al-Qasam tomonidan yo'q qilingan Isroil armiyasidagi afrikalik askarning oilasi isroilliklarning irqchiligiga qarshi isyon ko'tardi. 6 kun oldin vafot etganiga qaramay, ta'ziya bildirishga hech kim kelmadi. Uyda yolg'iz o'tiribmiz. Bu qanday irqchilik? Sizlar yirtqich hayvonsizlar, harbiy jinoyatchisizlar. Bernie Sanders o'z paytida Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentligiga nomzodini ilgari surgan yahudi senatori Isroilning harbiy jinoyatlari va genotsidlari uchun Amerika Qo'shma Shtatlari pul ajratmasligini talab qilmoqda. Samarqand aeroporti xalqaro aeroportlar kengashining Yevropa bo'linmasi reytingida yo'lovchi oqimi o'sishi bo'yicha eng yirik 5 aeroport qatoriga kirdi. Oktyabr oyi yakunlari bo'yicha Samarqand aeroporti mintaqaviy va kichik aeroportlar toifasida yiliga 100 mingdan 1 milliongacha yo'lovchi oqimi bilan 4-chi o'rinni egallagandi. Qayd etish kerak, aeroportning yo'nalish tarmog'i kengayishda davom etmoqda va joriy yil boshidan buyon Samarqanddan 7 ta mahalliy va 20 ta xalqaro yo'nalishlarda parvozlar amalga oshirilmoqda. Ulardan Tel-Aviv, Urumchi, Jidda, Kuvayt, Izmir, Ufa, Samara va Urgan shaharlarga birinchi bor aviaqatnovlar ochildi. Ota-onasining o'rniga ta'lim xarajatini qoplayotgan farzandlarga ham soliq imtiyozini qo'llash taklif etildi. To'lov qobiliyatiga ega bo'lmagan ota-ona o'rniga ta'lim xarajatlarini qoplayotgan farzandlarga ham soliq imtiyozini qo'llash taklif qilinyapti. Ombudsman ta'lim xarajatlarini qoplayotgan boshqa farzandlar, ya'ni opa singil, aka-ukasining o'qishiga yordam berayotgan aka-uka va opa singillarga nisbatan ham soliq imtiyozi qo'llashni taklif etdi. E'lon: Cobalt Labo Damas'ga shartnomalar bor. E'lonlar saytida shu kabi xabarlar tarqalmoqda. Ba'zi birovlar avtomobilni emas, unga olib boruvchi shartnomalarni ham pullashmoqda. Fors ko'rfazidagi nizoli orollar. Eron Rossiyadan nega norozi? Rossiya strategik xatoga yo'l qo'ydi va Eron hukumati va xalqidan kechirim so'rashi kerak. Eron Milliy xavfsizlik komissiyasi Rossiya Federatsiyasiga qaratilgan ana shunday keskin bayonot bilan chiqdi. Tehrondagi rus elchisi chaqirilib, unga norozilik notasi topshirilgan. Isroil Falastin urushining muhim xabarlari. Al Jazeera: Isroil hujumlarida halok bo'lgan falastinliklar soni oxirgi 24 soat ichida 195 nafarga ortib, 21110 nafarga, jarohatlanganlar esa 325 nafarga ortib, 55243 nafarga yetdi. Turkiyaning TRT kanali: Isroil G'azoda har kuni eng kamida 106 bolani qatl qilmoqda. 80 kun davomida esa 8500 dan ortiq go'dak va 6300 dan ziyod ayolning qotiliga aylandi. Wafa: Ishg'ol ostidagi G'azoda Isroil hujumlari natijasida xususiy biznes har kuni 25 million dollar, 7-oktyabrdan beri esa jami 1,5 milliard dollar yo'qotgani, g'arbiy sohilda esa korxonalarning 29% dan ishlab chiqarish kamaygani, 35 ming korxona faoliyatini to'xtatgani ma'lum qilindi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti: BMT bosh kotibi Guterres Gollandiyaning sobiq tashqi ishlar vaziri Sigrid Kagni G'azoga gumanitar yordam tashkil etish va nazorat qilish vazifasini muvofiqlashtiruvchi etib tayinladi. Ma'lum qilinishicha, Kak mojaroga aloqador bo'lmagan mamlakatlar yordamini muvofiqlashtirish mexanizmini ham yaratadi.
G'arbiy sohilda Isroil kuchlari falastinliklarga tegishli bo'lgan pul almashtirish shoxobchalariga hujum qilib, 10 million shekel, taxminan 3 million dollarga yaqin pullarni talon-taroj qildi. TikTokga video yuklagan Isroil askari: 12 yashar qizni o'ldirdim. Yana bolalarni o'ldirish uchun atrofga qarayapman, lekin bolalar qolmadi, deb xoholab kulgan videosini TikTokga yukladi. İsrail'in başlığı Isaac Herzog, raketalar üstüge gazo bolaları ve ayollarını masxara qilib shunday yozadi: bu raketalar sizge yaqinlashmoqda. Xabarimiz so'ngida Qur'on oyatlari bilan yakun yasaymiz. Allohga omonat bo'ling do'stlar. Yahudiylar va nasroniylar dinlarga kirmaguningizcha aslo sizdan rozi bo'lishmaydi. Allohning yo'ligini haqiqiydir deng. Qasamki, agar sizga hujjat kelganidan keyin ham ularning xohishlariga ko'nsangiz, Alloh tarafidan do'st ham, yordam beruvchi ham bo'lmaydi.